O'zbekistonda hech kim qilmagan kontent qilamiz, jigarlar. Sizlarga mana to'rtini bolasini olib keldi, jigarlar. Buni birgalikda katta qilib, qo'lga o'rgatib, gapirishga ham o'rgatamiz. Mana oradan 12 kun o'tdi va qushchamizni holatini ko'rib turibsizlar, jigarlar. Qanotlar chiqib qolgan, уже dumlar ham chiqishni boshladi, jigarlar. Qalay katta bo'libdi, jigarlar. Birdan 10 gacha baho beramiz, jigarlar. Bu qushni boshlaganimizdan keyin O'zbekistonda juda ko'pchilik qush boqishni boshladi. Kimlar qush boqyapti, kommentariyaga yozamiz. Kimniki qanchalik katta bo'ldi, jigarlar. Qiynalmayapsizlarmi sizlar ham? Juda ko'pchilikka o'zimiz ham qush qilib berdik, jigarlar. Kimlargadir qushlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga ham chiqaverasizlar, o'zimiz qilib beraveramiz. Isto'rda Telegram kanalimiz bor, jigarlar. Xoslar bilan bitta joyga boramiz Rio bilan. Bilasizlar, jigarlar, biz telefon bilan shug'ullanamiz. Kimga qanaqa telefon kerak bo'lsa, bemalol ushbu raqamlarga telefon qilaverasizlar. O'zbekiston xohlagan viloyatga chiqarib beramiz. Boshlang'ich to'lov chiqarib beramiz. Shundoq заказ qilasizlar, oldindan 1 so'm to'lov qilmaysizlar. Доставка qilib beramiz. Доставка lar mutlaqo bepul, jigarlar. Bizda eng zo'r tomon, telefon sizlarning коробка hujjatlarni ham berib yuboramiz. iPhone ostidan iCloud qo'yib bermaymiz. To'lovlarni kechiksa, telefonlarni bloklab ham qo'ymaymiz, и penya jarima ham tug'maydi, jigarlar. Halol narsa savdo. Kimga qanaqa telefon kerak bo'lsa, и qushlar kerak bo'lsa ham, bemalol mana shu raqamlarga telefon qilaveringlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, jigarlar. Просто bosib yuboradigan joy, jigarlar, layk bosib qo'yamiz.